Yo'l qo'yilgan bir huquq buzarlik ortidan ikkinchisini yetaklab kelishi hayotimizda ko'p bora isbotini topgan. Qonunlarimizga ko'ra qo'shxotinlik taqiqlangan. Buni bilsa-da amal qilmaydigan insonlar oramizda uchrab turadi. Oilaviy nizolar, mojarolarga ham ko'pincha mana shunday qonun buzarliklar sabab bo'ladi. Nizolar oqibati esa ayanchli bo'lishi mumkin. Gap shundaki, Sirdaryolik yoshi ulug' inson shar'iy nikohida bo'lgan ayol bilan o'rtada yuzaga kelgan kelishmovchilik natijasida uning umriga zomin bo'ldi. Shirin shahrida yoshi ulug' fuqaro shar'iy nikohida bo'lgan ayolning qotiliga aylandi. Mazkur jinoyat huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan keng jamoatchilik oldida muhokama qilindi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 18-yanvar kuni Alimov turmush o'rtog'i Muharram Hamidova bilan o'zaro kelishmovchilikka boradi. Asabi buzilgan gumonlanuvchi oshxona pichog'i bilan jabrlanuvchining tanasiga 5 marotaba zarb beradi. Natijada Muharram Hamidova ichki va tashqi qon ketishi oqibatida voqea joyida vafot etadi. Gumonlanuvchi o'z aybiga iqror bo'lib, ariza bilan shahar ichki ishlar bo'limiga murojaat qilgan. Muhokamada jinoyat va uning kelib chiqish sabablari keng jamoatchilik oldida ko'rib chiqildi. Bunda barcha tomonlarning fikrlari tinglandi. Mamlakatimizda huquq buzarlik va jinoyatchilikka qarshi kurash olib borilishiga qaramasdan hali hamon bu kabi ko'ngilsiz holatlar uchrab turibdi. Muloqot davomida hudud aholisiga jinoyat javobsiz qolib ketmasligi hamda uning salbiy oqibatlari haqida tushunchalar berildi. Hozirda gumonlanuvchiga nisbatan Shirin shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.